Assalomu alaykum. Bugungi YouTube ko'ruvchilari, bugungi videomiz Jiguli 02116 ekan. Buni hozir mana betlar sistemalarini yechib oldik. Qanday qilishini olmadim. Sababi shuna shoshilib. Mana hozir bu nimaga keldi bu? Bu ko'ryapganmisizlar, mana strushkalarni, короче, masla chiqmay qolgan debdi ustiga. Hozir короче, zvuk bo'lgan raspirdovalda, oxiri ushlab qolgan, как stukka o'xshab. Hozir endi orqaga oldiga qilsa ishlab ketdi. Endi qanday qilamiz? Buni hozir yechish uchun birinchi mana tochkaga keltirib oldik. Tochkaga keltirgandan keyin pastida ham o'sha shkifga 3-ga tochkaga keltirib oldik. Zavодskoyga. Keyin mana tramvyor ham. Endi tramvyor qanday qilamiz? Tramvyor mana yerda 13 boltini yechib, o'sha bular olyapti. Olib tashlaymiz. Mana endi bu yerda mana parasonka bor. Hozir parasonkani harakat qilib olganimizdan keyin rushnoy bizda kuluchimiz bor. Space kuluch. Hozir buni qaytga qo'ydingiz. Mana space kuluchchi hozir parasonkachasini olganimizdan keyin shestronkani olib, mana shestronkani pastida masla nasosdan kelgan o'q bor. O'qqa tiqib to'g'rab ko'ramiz. Qani masla chiqadimi tepaga. Agarki chiqsa, yaxshi. Zubi shestronkaniga o'lgan bo'ladi. Hozir qani ko'ramiz. Uni olishimiz kerak endi. Bizga hozir pinsep ili nohot simpi bilan olamiz. Yana aylantirib ko'ramiz. Kuluchdan tezroq aylantiringchi bu. Ha, ko'ryapsizlarga yog' chiqyapti. Mana yog' chiqyapti, xudo xolasa. Raspirdovalga yog' chiqmagan. Ana shu uchun mayala strushka. Hozir raspirdovalni yechamiz. Qanday, nima gap? Pika bu yer to'p turaveradi. Sababi biz diagnostikimiz xudo xolasa shu parasonka, nima deydi, shestronkadan bo'ldi. Endi shestronka olib kelamiz bo'pti. Endi mana yerda ham ko'rishimiz kerak. Qaq viznos bo'lganmi, nima bo'lgan? Uni polirovka qilamiz. Hozir ochib ko'raylik. Ko'rib olaylik. Uni ochish uchun mana 17 bolt va mana yerda 9 ta 13 gaykalarni yetsa, 50 boltlarni yetsa olinadi, raspirdoval ko'rinadi va qulochoqlar yilganmi ko'ramiz dalishi. Qulochoqlar qaq paratkasi bilan turish kerak. Qaq yana paratkasi bilan qo'yish kerak. Klapan nigrovka qilmasa bo'ladi shunda paratkasi bilan olsa. Boltlarni yechdik, shestronkasini oldik, ko'ryapsizlar. Endi buni olamiz, bemalol ichida ko'ramiz. Ko'ryapsiz. Mana. Hozir mana endi mana yerda ikkita 10 kuluch bilan yechib, raspirdovalimiz vobshe aylanmayapti, короче. Qotib qolibdi, stuk aytdimki, ushlab qolibdi, zaklent qilib. Endi buni olib bir sira polirovka qilib qo'yib ko'ramiz. Chiqmagan jondan umid degandek bir qilib ko'raylik debdi egasi. Oshnamiz bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q deb to'xtataman debdi. Hey, Jigulilaring ham devoryapti hozir. Endi bu o'zi yog' yongan ekan, masla chiroq to'xtatmagan, haydab yurar ekan, o'sha atkas qilgan momentda va shestronka masla nasos tarafda o'sha keyin bu yog' chiqmay ushlab qolgan. Boz nimaga bu yog' desanglar, boya biz aylantirdik, shunda yog' edi. Yani shuni yog'i bu chiqdi. To'g'ri to'laganimizda chiqdi. Ya da rushnoy to'laganimizga. Jiguli 06